Meni dadam. Mana. O'rtoqlar, aytaman sizlarga duo qilib turganimda Saratada. Hozir tiriklikda dada deb bo'laver maza qilib deymanu, mana. Keyin o'tib ketgandan keyin qabrga borsang ham chiqmaydi. Tirikligida aytib, dada, dada deb. Dada desang ha deydi. Mana, dado, O'g'lim, o dadam. O'g'lim. Dada desang ha deyaptimi? Bilgin, dunyoda eng zo'r odam sensan. Shuni esingdan chiqarib qo'yma, o'rtoq. Dada deganingda ha deyaptimi? Isbot kerakmi senga? Dado, O'g'lim, dadam meni. Otam. Ana. Bunaqa mazza. Bilmaysanlar bunaqa mazzani. Ana, mazza. Dadasi bolalar laykni urib, kommentni bosib, подписка lar gumbulatib qo'yaveringlar. Mazza qilib, mana bunaqa qilib quchog'ida Otam, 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 otam. quchog'ida o'tirganingga yetmaydi otangni. Bo'pti, o'rtoqlar, tinch bo'linglar. Dadalarga salom aytinglar. Ehtiyot qilinglar dadalarni. Pul ham berib turinglar a dadaga. Ha, berib turinglar. Soqqadan berib turinglar dadaga. Ha, 10 kunda bir, oyda bir marta. Ha, xudo xohlasa har kuni ham berib turinglar. Plastikdan tashlab yuboringlar. Quchog'ingiz bunchalaram keng, jon bolam, jonim bolam deng. So'zlaringiz tillolarga teng. Dada, sizni yaxshi ko'raman.